it. This is my reign. Barchaga assalomu alaykum. Umar Bey kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, o'rtoqlar, Quturgan Sirayru minorasining 4-chi kruk finalini hozirda sizlar bilan birgalikda o'tamiz. Nasib qilsa u yerdan men Nunchaki chempioni epikini umuman sizlarga olmayman. Nasib qilsa endi 10% Scorpion MK1 ga omadimiz ishlab qoladi degan umiddaman. Videomizni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Asosiy sifat va ishonchli. Shunday emasmi? Raqobatchilar orasida eng arzon birinchi raqamli farm qilish do'koni. Bilasizmi kim? Albatta bu Apollo Display. iOS'lar va Androidlar uchun arzon narxlarda dushalarni sotib olishingiz mumkin. Ishoning, bundan-da arzonini topish juda qiyin. O'yin ichidagi rasmiy dana to'plamlar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol Apollo Display'ga murojaat qilishingiz mumkin. Umarbek 505 promokodi orqali murojaat qilsangiz, 500 ta dusha bonusiga olasiz. Kep qoling, olib qoling, arzon dushalardan bahramand bo'lib qoling. Demak, 4-chi kruk Sirayru quturgan minorasiga kirib boramiz. Ushbu bosslardan xabaringiz bor MK1 Scorpiondan iborat, chaqmoq Lukandan iborat hamda MK11 Scorpiondan iborat bo'lib, ularni uchchalasida ham qanday qurol-yaroqlar turgandan xabaringiz bor. Ikkita Scorpion o'rtasida biz umuman almasha olmaymiz. Atki Sepi Prizrka tortib oladi. Men bu yerda Chorny Dragon, Qora Ajdar Kabalni qo'ydim. Klinki Muramasi, Edinskiy Silovoy Poli, Jonchu Sintay Severa, Marazilka tushirish uchun. Xo'sh, bu yerda Nunchaki chempionani endi X holatida ko'ramiz endi. O'xshab qolsa bitta urinishda o'tib ketamizmi yo'qmi? Birga hozir buni bilib olamiz o'rtoqlar. To'g'risi oxirgi paytda bu o'yindan umuman ko'nglim qolib ketgan. Sababini bilasiz, epik to'plamlarni sotib olgan paytimda shu darajada Nunchaki chempionani ko'p sotdim. Aql bovar qilib bo'lmaydi o'rtoqlar. Chamasi adashmasam 6 marotabacha shu Nunchaki chempionani dana to'plamlarini sotib olganimda sotdim-u. Nasib qilsa bu hozirgi finaldan menga Nunchaki chempioni tushmaydi degan umiddaman. MK11 Lukanda jangimizga kiramiz-yu, mana bu Scorpionni oyog'ini bog'lab olamiz. Chunki ikkinchi Scorpion jangga kirishadigan bo'lsa, chaqmoq Lukan bu yerdan ajdarxoni tashab bizni urib jonimizni olib qo'yishi mumkin. Yaxshi, bir tarafdan ekonom bo'ldi degandim, mana bu meni spes priyomlarimni istashit qilib qo'ydi, oyog'imni ham bog'lab qo'ydi. Endi bir amallab kabalga mi almashib olishimiz kerak yoki de shu Lukanni o'zida bu Scorpiondan qutulib olishimiz kerak. Yaxshi, ikkinchi spes priyom tayyor. Qayin bir tiqaman degandim, lekin bu itvachcha uklon qilib qoldi. Yana bir marotaba tiqib ko'raman yoki de brutality qilib chiqarib yuborarmikinman dedim-u, bu Lukanni o'zi tushib qoldi. Endi bu Lukanni bir amallab chiqarib yuborishim kerak o'rtoqlar. 1 daqiqa vaqtim bor. 1 daqiqa ichida bu bosslardan o'ta olamanmi yo'qmi hozir birgalikda bilib olamiz. Kelinglar, oyog'ini yana bir marotaba bog'lab olay. 90% gacha tushirishim kerak edi. Xo'sh, Lukanga almashamiz tez. Ikkinchi spes priyomni tiqib, bu Lukanni jonini yo'q qilib yuborishimiz kerak. Xo'sh, yaxshi. Lukandan hozir qutulamiz ham? Yo'q, qutula olmadik. Yana bir marotaba ikkini tiqilude, vaqtimiz juda ham oz qoldi. Bitta urinishda amallab o'tib ketishimiz kerak. Agar bitta urinishda o'tib keta olmayman desam, bu sharmandagarchilik bo'ladi. Sababi Nunchaki chempion X bo'la turib, shu bosslardan bitta urinishda o'tib keta olmaslik, bu sharmandagarchilik. Uyatni o'zi, lekin mana bu MK11 Scorpion mani tutib oldi-da, hozir kombo zarbalarini iflos. Yana tutib oldi. O'ldira qo'y, Cyrix o'ldira qo'y, Kabal bechira bitta o'zi umuman hech narsa qila olmasa kerak endi. MK11 Scorpionni joni ham 3.5 milliondan ortiq ekan. Ha, o'rtoqlar, biz bu urinishni dabdala qildik. Bitta urinishda umuman o'ta olmaymiz. Bo'ldi mana. Bu yerda men yana kaballni tez-tez bosib-bosib shoshib qo'ydim. Bu urinishni ham berdik. Afsuski, quturgan Sirayruda
Bitti mana şu eşek M11 Scorpion kalıp gitti de. Hemen yani hiç kısı yok. Biz bu yerde hazır. İkinci oranı işte kırıp. Muhumu menge bu yerde. O 70'li duşa. Yaxşı. Duşalar kerak. Duşalardan biz yok demeyimiz. Hoş. İkinci oranı işte kıramızı de. Tez bu M11 Scorpion'ı gümdan kılıp. O yerdan men yaxshiroq bir Apex'larga olib chiqib ketaman. 10% MK1 Scorpion'ga umuman umid qilayotganim yo'q o'rtoqlar. Menga bundan buyog'i faqatgina qurol yaroqlar kerak. 8 ming ajdar chiqdi. Yaxshi. Hozir mana bu eshakni birinchi Space Prompt qilib oglushenyada bosh yangilab turibdi. Sakrushitelni ishlamaydi. Sababi qora ajdar kabal raqibini oglushenya boshi yangillab turgan paytda ushab tursagina ana o'shandan keyin oglushenya ishlashi ishlaydi. Lekin bu yerda bechira kabalimni birinchi space priyomga tutib oldi. Mayli endi lukanga almashib olamiz deb bu skorpiondan o'tib ketamiz. 1 million 700 joni bor edi. Qancha uradi? Nimagadir ham bu yerda katta zarbalar chiqayotgani yo'q-da. Mayli endi bir amallab brutality qilib yuboramiz degan umiddaman. Brutality qor shuni lukan tura qol. Brutality qilib yubor bu skorpionni. Yaxshi. Mana bu skorpionni ham boshini majaqlab tashladik. Eng odamga qiziq bo'lgan holat mana endi boshlanadi. Bu yerda men ham epikni sotishim mumkin. Ham almaz jangisini ham sotishim mumkin. O'ta hayajonli daqiqalar mana endi boshlanadi. Epic bitta dona epic xlani bo'lib qolsa shunisi yomonda o'rtoqlar boshqa epiklarni slaniga olish katta gap deb bo'lib qoladi. Xo'sh, menga bu yerda hozir nima epic karta tushar ekan o'yin menga slaniga epic karta bera qol degandim. Edeni brasletlari Va nihoyat nunchaki chempioni emas. Edeni brasletlarini 4-chi slaniga kuchaytirib olamiz. Almaz jangsin nima bo'lsa bo'lsin. Scorpion bo'ladimi? Sotilib ketadimi? Menga qizig'i yo'q. Muhimi epic karta slaniga oldim. Ha, MK11 Lukanni mana sotib yubordik. Muhimi menga bu yerda epic karta tushdi-da. O'rtoqlar endi men sizlarga aytganimdek o'yinimizda noyob dana to'plami bor. O'tdi faqatgina 75% noyob, ya'ni redki kartaga hamda epik kartalar uchun 25% ni tashkil qiladi. Ba'zida epik kartalar u to'plamdan juda ham zo'r tushadi-da. Ba'zi bir tanishlar u to'plamni olgan, natijada 5 talab, 6 talab ham epik karta olib chiqib ketgan odamlar bo'lgan. Shuning uchun ushbu to'plamdan 2 dona ochaman, shundan keyin bo'ldi. Bu yog'iga endi tanaffus qilmasak bo'lmaydi. Nimagadir ham bu minorada ko'p dona to'plam ochib yubordim. Xo'sh, birinchi to'plamzani ochar ekanman, menga bu yerda hozir Korjini Narush chempioni bitta chiqdi, sotilib ketdi. Ana bu yerda yana noyob kartalar turibdi-da, ish qilib bitta dona, 2 dona bo'lsa ham epik olib chiqib ketsam bo'ldi. Xo'sh, menga 3 klinki muramasi. Men bu to'plamda yeb qo'ydim aniq. U hozir atki sepi prizriki 3 marotaba tushadi. Shundan keyin nechta? Xo'sh. Nechta dush olib chiqib ketar ekanman? 455 ta dushani shu palon pulga sotib olib o'tiribman. Men ahmoq. Mayli, mana bu yerda epic kartani olib chiqib ketaman degan umidlar bilan ushbu to'plamni olgandim. Yana bir marotaba olay, yana bir marotaba olaman. Nasib qilsa bu yerdan epik karta tushar. Shun bilan endi o'rtoqlar donat masalasida katta-katta tanaffus qilmasa bo'lmaydi. Shundog'im juda ko'p. Bu minoraga ko'p donat qilib yubordim. Xo'sh, ikkinchi to'plamni ochar ekanman. Korjini Naruchi 2 marotaba. Mana boshlandi. Bu yerda o'zi epiklar bormi? Epiklar borga o'xshayapti. Hozir birga kuzatib boringlar. Klinki muramasi 1 marotaba tushdi. Yo'q, bu yerda hozir 4 karta qoldi. Bitta atski sepi prizrika tushdi, lekin bu yerda 3 epik karta turibdi. Ish qilib, uchalasi ham slaniga bo'lsin, ish qilib bo'lsin de. Xo'sh, qani bir ko'ringlar uchun nima epik kartalar ekan?
Edeni brasletlari 5-inchi sniyaniga tushdi. Edeni brasletlaridan so'ng menga Abjigashi Mist Prizrika 2-ta sniyaniga ko'paysa zo'r bo'lardi de. 6-inchi sniyaniga kuchaytirardim. Xo'sh, menga Nunchaki chempioni mana akkauntimni bilmadim bu. Ta'qib qilyaptimi deyman-da. Yana nimaga Nunchaki chempion? Nima uchun? Vay. Men hozir bu yerda bitta dona Edeni, bitta dona Epikartislarni olib chiqib ketdim. Bo'ldi, o'rtoqlar, ushbu to'plamdan keyin Danat masalasida anchagina pauza qilamiz de. Mayli, o'rtoqlar, nima bo'lgan taqdirda ham videomizni shu yerda sekingina o'z nihoyasiga yetkazamiz. Videoni boshidan oxirigacha ko'rgan o'rtoqlarimizga kattakon rahmat. Sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. This is my reign.